Bi bu ba bu ba. O, do'stlar, bu sizlar уже bittangizmi? Bo'lsa, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan o'sha Shohir do'stlar. Bugun esa bizlar деревенский fermer bo'lamiz. Hamma zatlarimizni olamiz. Так, bugun esa bizlar fermerga бля. Xo'p, do'stlar, bugun esa bizlar bu мощнейший огород larda qilamiz, do'stlar. Bugungi bizlarda yumush dim oz, nima desak, qur bu грядка ni qilsam bo'ldi, do'stlar. Tezroq qilamiz, do'stlar, tezroq, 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 tezroq. Yo, do'stlar. Ne, bugun хоть oz yumush ekan, ertanchi. Voy, do'stlar. Yumush degan to'la bo'ladi, do'stlar. Yo'q. Nima desa, ertan hamma огород larni olib tashlash kerak, do'stlar. Xo'p, bo'ldi. Bitta огород larni hammasini qildim. Endi uyga boraman. Shu eshikni o'zgartirish kerak. Umuman eshikka kirmayotir. Xo'p, baribir keyin o'zgartaman. Hozir bu yerda hamma narsalarni qo'yaman. Endi esa yo'q, telefon emas. Xo'p, do'stlar, man прогулка ga boraman. Hozir xekerni dalaga chaqiraman. Boshqa житель larni ham chaqiraman. Hozir esa uyina boraman. Так. Xeker, uydasanmi? Xeker. Xeker. Xo'p, eshik bitta ochiladi. I. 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 Bu nima edi? Voy! Do'stlar. Bu nima? Xekerning uyida ketyapti колодец ga. Brrr, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Brrr. Suvga cho'mib qo'ytang, man ko'zim bilan bir narsa bo'ldi kecha. Voop. Do'stlar, bitta ko'zim bilan yuvib oling. Bo'ldi, ko'zim yumildi. Haz etdi, nima qiladi o'sha? Так, hali ko'rindimi? Yo'q. Bu hali turibdi. Nima bu, do'stlar? Tamam, колодец ga bormayman, Xekerni chaqiraman. Xeker, uydasanmi? Ey, xo'p, eshikni ochaman. Sen uyga kiraman, man bosgim kelmay turibdi. Nima, do'stlar, nima bo'ldi? Bu sousmi? Yo'q, do'stlar, bu qon. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Bu nima? Yotoqxonadan keyin u yerda turgan, bu yerda yurgan, bu yerda chiqib ketdi uydan, knopka qayerda? Ha, bu yerga. Chiqib ketdi. Bu yerga keldi. Va yo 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 yo. Drishkibidi dop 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 yes kibidi dap nip nip. Nima bu, do'stlar? Do'stlar, bu nima edi? Xo'p, hozir qon bo'lyapti, do'stlar. Так, tushib ketmasam bo'ldi. Voy, колодец da hamma suv qatdi. Voy. Ey, Так, do'stlar. I, bittada qon ketyapti, do'stlar, qarang. Nima bo'lyapti? Minecraftga, Minecraftim qotyapti. Xo'p, qarang. Yurtda tugadi. Merning uyi bilan nima bo'ldi? Qon bo'lyapti, do'stlar. Bu uydan chiqib ketayin lучше. Nima bo'layotganini o'zim bilmayapman, do'stlar. Xo'p, boshqa yerga boramiz. Bu yerda ketsa bo'lmadi, bo'ldi. Bu yerdachi? Bu yerda, oy, bu yerda uzoq. Voy. Yo'q. Bu mening житель ning qo'shnida uy-ku. Esingizmi, do'stlar? Житель ning uyi. Bu ham qon. Xo'p, do'stlar. Bu yerda nima ketyapti? Keyin esa yo'q. Так, do'stlar, man bu yerga qonga tegmayman. Hozir politsiya chaqiraman. O'zi ne olsa bo'ldi. Man uyga kirsam bo'ldi, do'stlar. Ey, uy, ey, xo'p, man 911 ga, так, 911. Ketdi гудок. Ha, politsiya Minecraft. Nima bo'lyapti? Так, iltimos, деревня qishloq 15 ga keling. Bu bitta nimadir bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Причина sini ayting. Причина si, man uydan chiqaman. Короче, uydan chiqaman. Uyimdan chiqsam, bu yerda qon turibdi. Qon turibdimi yo bir bormi? Ey, ey, qon bor. Mani колодец ga boryapti. Hamma qon колодец ga boryapti. Lekin колодец ga qarasam, bir дыра bor. Bitta qon bo'lyapti. Kelasizmi? Yo'q, bizlar hozir kelolmaymiz. O'zingiz qilib turing. Nimaga? Boshqa uyda yuribmiz. Iltimos, o'zingiz qilib ko'ring. Nima kuchingizdan kelsa, shuni qiling. Kuchingizdan hech nima kelgani yo'q bo'lsa, qishloqdan ketish bo'ladi. Xo'p, rahmat. Do'stlar, nima bo'lganini hali bilmayapman. Uyga kirgim kelib turibdi. Man uyga kirgim kelib turibdi. Man uyga kirgim kelib turibdi. La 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 la. La la la, do'stlar. Menga 911 o'tdi. O'zing qil deb. Xo'p, do'stlar. Hu, bo'ldi. Endi esa o'zim qilaman. Nima bo'lgan hamma narsa olaman menga kerak, lekin buni olaman. Так, секретный сундук im bor edi. Shuni ichida bir narsa bor. Так, buni olaman. Так, mana, do'stlar, секретный сундук im bor, kim bilmasa. Mani necha zotlarim bor. Xo'p. Так, menga, так, броня kiyib olaman. Так, menga золотой яблочко kerak, bu kerak. Pistolet kerak. Menga bittagina ovqat kerak. Bo'ldi, hozir hammasini kiyib olaman. Bo'ldi, endi bu yerga qo'yaman. Endi hamma kerak narsalarni bu yerga, так, так, так. Bo'ldimi? Bo'lgan. Man кирка oldim. Так, yana zanga oldim. Zanga kerak, zanga umuman menga kerak. Колодец ga tushib qolsam, buni olaman. Так, Minecraftim qotyapti. Yana qotyapti. Xo'p, bana изумруд kerak emas. Так, eshikni ochaman. Kech botyapti, lekin man uxlamayman. Bo'ldi, do'stlar, endi bu vaqtda sherif bo'ldim. Endi hamma narsalarni ko'raman. Так, birinchidan uydan chiqqanda qon. Bu yerda колодец ga ketyapti. Колодец ga qarasam, qon. Ichida kimdir bor. Shuning uchun uyina kiraman. Qarang. Bu yerda qon. Kecha bo'lgan. Kecha man hacker bilan yurib edim kechgacha. Do'stlar, bugun kecha kechda bir narsa bo'ldi. Tundami, bilmayman. Bu yerda yotoqxonaning qo'shnida qon. Bu yerda borgan, bu yerda o'tirgan va bu yerda chiqqan. Keyin колодец ga tushib o'zini o'ldirgan. Xo'p. Bu xakerning uyi, ey, xo'p. Bitta umuman ketayotgani yo'q. Просто прямой ketib, oy. Xo'p. Bitta qarang, bu yerda ketyapti. Bu житель ning uyi. Oq житель ning uyi. Bu yerga kiramiz. Так, eshikni ochib qo'yamiz, yopmaymiz hech qachon. Так, bu yerda mana hamma o'zining zatlari, mana картинка si, mana bu yerda yana qon. Сундук ning ichida hech nima yo'q. Xo'p, do'stlar. Pechkaning ichida bu ham hech nima yo'q. Просто житель ham turgan. Qon bilmayman, bu yerga kirgan, bu yerda eshik yopib qo'yamiz. Keyin bu yerga borgan. Так, bu yerda esa qon tugayapti. Lekin bu yerda yana bo'lyapti. Lekin bu uyda. Bu esa halati, bu ham, lekin bu qon, lekin esa bu singan uy. Kimdir sindirdi. Xo'p, do'stlar, hech nima bilmayapman, nima bo'layotganini. Xo'p. Bu yerda ketyapti. Lekin do'stlar, qarang, qarang. Bu yerda qarang, например da, например. Bu yerdan житель chiqadi, bu yerda yurib, yurib boradi. Житель ni chaqiradi. Hozir to'xtang. Житель, yur, ketdik deydi. Xo'p, turadi. Keyin esa ketadi. Ikkalasi bitta bu yerda yurganda kimdir qochib ketadi. Kimdir bu yerda sakirib bir qochadi. Ha, oy, qondi. Voy. Qo'rqib qoldim, xo'p. Bu yerda qarang, nima bo'lgan ekan. Bir житель bu yerda qochib ketadi, g'ub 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 etib, keyin bu yerda yoshinadi. Keyin esa ko'rmaydi, keyin yana boradi, bu yerga boradi, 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 boradi va tugab qoladi, do'stlar. Bo'ldi, tugab qoladi. Ha, nima bo'lgan ekan? Bilmayman. Tugab qoladi bu yerda. Tutib oldimi yo birisi qaytdan bordimi shu nedan? Xo'p, bu bittasi kirgan, keyin bir narsa qilgan. Bu yerda mindi, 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 keyin o'zini toshadi. Toshladimi, toshlamadimi, bilmayman. Endi bu yerda nima bo'lyapti? Так, bu yerda, так, bu yerda tugab qoladi. Lekin merning uyi ham buzilyapti. Так, bu так, do'stlar, menga hech nima ko'rinmayapti. Hozir man o'zim кузница mdan ne olib olaman? Факел olib olaman. Menga bu yerda yetadi, 14 ta факел yetadi. Shuning uchun bitta ochaman va yurib ketdik, do'stlar. Так, bu yerda qarang. Mana bu yerda. Так, do'stlar, mana. Endi hamma ko'rinyapti. Bu yerga inventarimga qo'yaman. Так, сундук da bir narsa sanga. Sanga manda bor. 23 ta. A сундук da esa 29 ta. Xo'p, bu yerda qon, qon, qon. Keyin tugab qoladi qon. Lekin esa bu yerda bo'ladi. Так, do'stlar, yana bir qon topdim. Buni qarang. Bu sanmi qilgan? Yo'q, man qonni umuman qilmayman. Manda qon yo'q. Manda железо bor, bo'ldi. Unutib qoldingmi? Man железо dan qildim-ku. Ha, xo'p, unutib qolibman. Bitta mingan, borgan, borgan, ne qilgan? Bitta eshikni kirgan, butga borgan, kompyuter turibdi, bitta ikkita qon. Keyin nima bo'lgan, bilmayman. След in qoldirmagan, do'stlar. Umuman hech nima tushunmayapman, do'stlar. Umuman hech nima topmadim. Nima ekan, nima bo'ldi? Hech nima tushunmayapman, do'stlar. Bu yerda qon tugab qoladi. Bo'ldi, tugaydi. Yo'q bu yerda qon. Do'stlar, sizning yordamingiz kerak, do'stlar. Sizning yordamingiz kerak, do'stlar. Bir narsa bu videoda ko'rganingiz bo'lsa, men ko'rmay qolsam, do'stlar, iltimos, kommentariyada yozib qo'ying, nima men ko'rmadim. Shuning uchun, do'stlar, sizlar bilan уже xayrlashim to'g'ri keladi. Sizlar bilan men edim, Shohir X, va ertasi kuni esa bizlar hamma narsani bilib olamiz. Hozir esa men uyga kiraman. Свет ni o'chiraman va esa man uxlayman. Sizlar bilan men edim, Shohir X. Hammaga xayrli tun, do'stlar. Hammaga, то есть, xayr.